1-1 Dumfries, yana pas Lautaro, zarba 1-0 Inter. Hisobda oldiga chiqmoqda Martinez, risk o'zini oqladi. Simon Chalhanogluning zarbasi 2-0 Inter yana mana shu hisobni yuzaga keltirdi. Martin va zarba, gol! 9-likka Erik Garcia. Barsa qaytishni boshlayapti. Qani ajoyib pas, yana Barselona uryapti. Olmo berdi, Rafinha zarba pozitsiyasida Zomerdan gol. Rafinha yana amalga oshirdi bu ishni. Gol. Oyoqlar orasidan o'tkazmoqchi bo'ldi. O'yin davom etadi. Inter uch yana. Bu qanday pas? Zarba Frattesi. Inter 4-golni uryapti. Frattesi zaxiradan maydonga tushib